Assalomu alaykum hurmatli Somiy TV kanali obunachilari, aziz muxlislar. Biz yana chiqish qilamiz deb avvalgi sonida aytib o'tgandik, avvalgi chiqishlarimizda. O'zingizga ma'lum, mana serialimiz to'xtab qoldi. Lekin mana shu serialni yana davom etishi yana bir karra o'zingizlarga bog'liq. Biz ham qo'limizdan kelgancha harakat qilyapmiz, ba'zi bir choralarni o'ylab topyapmiz, lekin baribir iqtisodiy taraf mukammal bo'lmaguncha bu ish bo'lmas ekan. Gap ochig'i, bu serialni to'xtab qolishi o'zimizni ham qalbimizda qandaydir yuragimizda g'ashlik paydo qilyapti. Shuning uchun men iltimos qilardim, yana shu bizga pul taraflama yordam berayotgan, moddiy taraflama yordam berayotgan aziz muxlislarimiz yana mana shu seriyamiz davom etsin. Barchamiz shunga o'zimizni hissamizni qo'shaylik. Agar bizga shu borada homiylik qilmoqchi bo'layotgan insonlar bo'lsa, biz juda ham xursand bo'lardik. Demakki, hozir odamlardan pul yig'ilmayotgan ekan, balki mana shunaqa saxovatpesha insonlar chiqib qolar, bu ezgu ishni boshqalarga ham ulashaman degan bir xayrixohlar chiqib qolar. Agar ana shunday insonlar bo'lsa, bizning so'zlarimizni ularga dalolat qilib qo'yasiz degan umiddamiz. O'zingizga ma'lum, Xudo xohlasa Ramazon oyi yaqinlashyapti. Biz siz azizlarga Xudo xohlasa yana boshqa ajoyib tuhfalar tayyorlayapmiz. Lekin ishni avvali biz saljuqiylardan boshlagandik. Kelinglar, shu ishimiz to'xtab qolmasin. Boshqa ishlarimiz ham boshlanib to'xtab qolmasligi uchun biz Allohdan so'rab qolamiz. Shunday ekan, bizga shu kungacha yordam berganlarga va yordam berib kelayotganlarga barchalarga tinchlik, xotirjamlik tilaymiz. Barchalardan Alloh rozi bo'lsin va mana shu yaxshilik yo'lida birlashaylik. Hammamizni ham Allohim mana shunday xayrli kunlarga, yaxshi ishlarda birlashishni nasib qilsin. Ziroki yaxshilikda jam bo'laylik. O'zingizga ma'lumki, har bir xayrli ishning ortida bir ajoyib bir yaxshi niyatlar bo'ladi. E'tiboringizlar uchun rahmat, salomat bo'linglar.